Assalomu alaykum hurmatli obunachilarim. Siz bilasizmi? Eng issiq kunlarda eng ko'p jabr ko'radiganlar kimlar? Bular keksalar, qon bosimi yuqori bo'lganlar, qandli diabet va yurak kasalligi bor insonlar. Keksalarda chanqoq hissi har doim ham yaxshi sezilmaydi. Shuning uchun chanqamasangiz ham agar shifokoringiz boshqacha ko'rsatma bermagan bo'lsa, kun davomida oz suv ichib turish muhim. E'tibor bering, chanqamasangiz ham, chunki keksa organizm chanqoq hissini kam sezadi yoshlarga nisbatan. Soat 11 dan 17 gacha to'g'ridan-to'g'ri quyosh ostida uzoq yurmang. Bu teri rak kasalligini olib kelishi mumkin. Bosh kiyim taqing, yengil rangli kiyim kiying va soyada dam oling. Quyoshning ultrabinafsha nurlari teriga zarar yetkazishi mumkin. Shuning uchun o'zingizni himoya qiling. Bu mavzu bo'yicha batafsil ma'lumotni YouTube'dagi Hayot bobo o'gitlari kanalida tomosha qiling. U yerda shifokorlar tavsiyalari bilan to'liq video joylashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. O'tinglar YouTube kanaliga ko'ringlar.